Assalomu alaykum. Arashma Hisor ishqibozlari, aka ukalar. Akalar, bugun hafta kuniga seshanba. Xo'p, 6-may. Manzilimiz Namangan viloyat, Namangan tuman, Deburon qishlog'i. Xo'p. O'zimiz akamiz uylari keldik. Hozir 7 ta qo'chqor. Bu yerda akalar mana qo'chqorlar sirob, tagi sirob, ona shaqqacha. 7 tasini chiqardik hozir. O'tgan safar 6 ta chiqargandik. Qo'chqorlarni qaranglar kattaligi. O'ta yiriklari. Videoni oxirigacha ko'rishga arziydigan qo'chqorlar akalar mana. Katta-katta urug'ga tushadigan qorasidan bor, sarig'idan bor, afg'onidan bor mana yuzi oqlaridan. Hammasini qo'ldan kelgancha hozir bitta-bitta sizlarga обзор qilib ko'rsatib, bo'ylarini, narxlarini aytib ko'rsatib boraman xudo xohlasa. Uni gigantlari bor, uni qorani gigantlari mana. Hoji akalarimiz so'rashuvdi, qorani zo'ri bo'lsin degandilar mana. Bittalari bor. O, qo'chqorlar ko'ryapsizlarmi? Yayrishyapti. Xo'p akalar, biz boshladik. Videoni oxirigacha kuzatinglar, bitta like bosib, fikrlaringni kommentariyada yozib boringlar akalar. Biz boshladik. Xo'p akalar, birinchisiga 3 par 3 ta Hisori kashtan so'raganlarga va sarig'idan so'raganlarga ular sizlarga ko'rsatib boraman. Kashtandan boshlasak mana. Разрез i ham bor, чётки, chullari. Kashtan hamma yoq chiroyli. Xo'p, bunisi ham sarig'idan bu baylab turibdi, hozir yechib ko'rsatamiz, juda bo'lak qo'chqor. Bunisi ham. Xo'p. Shunisini yechchi. Metr menga ber. Yechib ko'rsat bizga bu yoqqa. Olib chiqchi. Baylovda ko'rinmaydi. Oladigan odam hamyonni ko'rib, bilib oladi. Ha, mana shu yerga olib chiq. Olib kel. O'zing nari tomon o'tib ol. Jonivor uzunligini qarang. Endi ko'rindi mana. Mana boshqa gap. Qo'chqor вообще bo'yi baland, uzun. Tishidan boshlaylik shuni. Yaxshilab ko'rsat. Ko'rindimi? Ko'rinmayapti aka. Mana. Qo'zimi bu? Qo'zi. Qo'zi ekan, ha? Shu hech ko'rinmayapti ekan. Tishi bor bitpam men. Bor dedingiz. Mashalloh, qo'zi ekan bu. Hop. Qo'ydi. Mana akalar, qo'ziga bo'yiga baho berasizlar, o'zlaring ko'rib olaverasizlar. Uzunligi. Mahkam usha bu qo'zini. Qo'yding, a? Voy. Mahkam usha. Mana shu bo'ynidan shunday. Hop. Mana aka tepasida olyapman. 97 mi chiqyapti. Hop. Hop, shularni bitta ko'rsat bizga. Akalar bitta-bitta ko'rsataman, hamma yoq ko'rinsin deb baqa chiqarib. Chunki bitta oladiganlar bor, ikkita oladiganlar bor. Aylantir, faqat juda ko'rsatchi bizga. O'sha, o'sha aqach judachi. Ha, shaqinda yurgizchi, dumbalarni ko'raylikchi. Yo'q, o'tib olaydi-ku. Mana shunday. Aha. Tort. Endi o'zing baqa yurchi, dumbalarni ko'rsatchi. Yaxshi ko'rinmayapti dumbasi. Chichi tortchi. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Mana mana shu qo'chqor ekan, chotlari keng. Farhadjon ushlaysizmi? O'zim aytaman, qo'yib yuboring deb shu. Xo'p. Mana akalar. Qo'chqorimiz. Xo'p, ko'rindi o'ylayman akalar. Qo'zi qo'chqorimiz narxi 10 million 500 ming. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Biz keyingisini ko'rsatamiz. Keyingisini shu olib kechi buni. Inshaalloh bir ko'ringlarchi buni ham. Tishidan boshlaylikchi buni. 4 tishga chiqyapti degan akalar. 4 tish hisoblayveramiz. Tushlari. Voy bu tushlari. Oyoqlari. Dumbalari. Metr berib berasiz. Bu masaj qilsa maza qilsa kerak ya bu. Ha, bo'ylari ko'rib olaverasizlar. 90 plyus ushlab turasan. Uzunligi ham normalni. Yo'g'on qo'chqor. Hop, mana. Xo'p, mana qo'chqorimiz. Ber, mana shuni berib turing. Xo'p, o'lchab ko'rsatdik hamma joyini. Aka yurchi, o'g'ir tomonga. Dumbalarni ko'rsatchi bizga. Dumbalar ko'rindi. Xo'p, akalar, bu narx 9200 ming. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Biz qorasini ko'rsatamiz, kashtanni. Xo'p, bu kashtanimiz akalar. Ushlari, kallalari, tishini ko'rsat. Qo'zi hali akalar. Yaxshilab och. Bo'ldi, qo'zi akalar. Hamma yo'q joyida. Aylantir endi, o'g'ir tomonga yur. Yuramiz, yuramiz. Tort. Tort. Belini bukib olyapti, chunki bu dumbasi yaxshi-da, belini bukmaslik kerak. Issiq, o'ta issiq akalar. O'shani hisob olasizlar mana. Dumba zo'r. Aylantirchi bu tomonga. Aylantir. Yet. Xo'p, kashtanamiz bo'ylarini o'lchab ko'rsatib o'tamiz. Mana akalar. Qo'zimiz 90 plus. Yo'g'on akalar, o'ta shirokiy, polvon qo'chqor. O qaramay, qo'chqor ketadi. Uzunasi ham. Chakan emas akalar, uzunasi ham bor. O'ta uzun. Mana dumbalar. Juda chiroyli narsa. Xo'p, akalar, kashtanamiz narxi 9200. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar, biz keyingisini ko'rsatamiz. Xo'p, to'rtinchisi akalar bu. O'ta yirik qo'chqor. Quvib kecha baqa. Xo'p, jonivor qaranglar yurishini. Yurishchi. Mana akalar. Berchi donni, berchi buni. Jonivorni cho'chitmay, cho'chitmay. Oyoqlari, dumbalari, butun dumbadan o'ta oyoq qo'li uzun, yirik qo'chqor. Bu ham shu qo'zidan endi tish buzyapti menimcha, hozir ko'ramiz. Ushachi. Yurishlari zo'r. Usha. Xo'p, mana ukamiz ushadi. Akalar hamyonni ko'rsatib, chiroyli qilib. Hop, dumbalarni ham ko'rsatib beraman. Tishini ko'rsatchi bizga oldin. Ha, ikki tish ekan. Ikki tish yangi chiqdi. Boshqatdan ko'rsat, yaxshi ko'rinmay qoldi. Bo'ldi, hisob. Endi to'shini, oyog'ini ol. Tushlari keng. Juda yo'g'on qo'chqor, bo'ynilari ham baquvvat ekan jonivor. Haqiqiy erkagi degan, qo'chqorning erkagi. Tort oyog'ini. Bo'ldi. Xo'p, akalar, bo'yini qaranglar buni, bu jonivorni. 95. Bo'y baland buni, bo'yini qaranglar. Qo'lini qo'ychi. Mish de. O'ta yo'g'on ekan. O'ta yo'g'on ekan. Baliqchi. O'sha. Uzunligi ham akalar. Qo'yding, qo'yding. Ha, shunday. Bo'ldi. Kvadrat ekan. Dumbalar akalar mana. Oysimol. Oysimol butun dumba so'ragan vohalik. Zominlik akalarga. Jizzaxlik, Samarqandlik. Akalar mana qo'chqordi. Yirigi ikki tishga to'lyapti. Xo'p, akalar, buning narxi 8 700 ming. Dastlabki xizmat ichida. Telefon qilaverasizlar. Yirik qo'chqor. Biz keyingisini ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, 5-inchisi chiqdi mana. O, go'zali chiqdi. Mana qaranglar jonivor. To'st ukam. To'st, yaqinroq kel. To'st. Akalar, 5-inchisi ushladik mana. Qo'lga tushmagan qo'zi qo'chqorlar bular. Yirigidan, yoqlaridan tushlari, tumorlari bor. Tishini ko'rsat. Aytganimdek qo'zi ekan akalar. Jonivor tish buzmabdi, qo'zi ekan. Tushini bitta ko'rsating, tushini. Oldidan tushini qaranglar. Kachuk bo'lib ketibdi, bo'ynlari chiqib. Kachuk bo'lib. Aylantirchi. Voy, dumbani qaranglar, dumbani. Voy, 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 voy. Mashalloh, go'zal ekan. Chiroyli narsa ekan, a? Mashalloh. Metrni beringchi. Baq aylantirchi bitta. Aha, aylantir. O'zing ag'ib o'tib olasan, bo'yni o'lchaymiz. O'zing qo'rasiga qarab tursa, chiroyli turadi narsa. Mana, o'pish kadr, juda chiroyli narsa. Ushlaymiz. Urkitmaymiz. Xo'p, akalar. 93 to'rt to'rtchi bu cho'k olyapti ekanda, ji tortchi. Cho'k olyapti ekan akalar. Bo'l. Bo'laveradi ham. Sal ayani chuqlaymiz. Kecha hurkiyapti. Bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, mana akalar, o'psha, ha, shu bo'y baland ekanda, cho'k olayotgan ekan. 95 ga boryapti akalar. Ha, qo'zi. Tepaga qo'yamiz. Hozir hozir. Bo'ldi, shunday shu. Mana akalar. Hamma yo'q ko'rindi o'ylayman. Jicha qilib burchi. Oxir tomonga. Aha. Yana, yana. Yur, yur, oxir tomonga yur. Dumbani ko'raylikchi. Mana shunday shu bo'ladi. Xo'p, ko'rindi o'ylayman akalar. Qo'chqorimiz juda chiroyli narsa. Baqay tortchi. Ketib qoladi-da. Xo'p, akalar, bu narx 8,5 million. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib yuborasizlar. Juda chiroyli narsa ekan. Akalar, afg'on zo'ri chiqdi. Xo'p, shunda 6-inchisi bo'lyapti akalar bu. Turishini qaranglar. Jonivor. Quloqlari ham uzun, kallalar chiroyli, oq yuzli. Baqa qarachi u. Chudachi. Shu chiroyli narsa ekan. Chudachi. To's, to's. Aha. Bo'ldi. Toza afg'on. Afg'on so'ragan aka ukalar ekan. Shu chiroyli narsa ekan mana. Qo'zi menimchali bu. Shularni ko'rsatib, hamyon parametrini aytamiz. Jonivor. Yurishlari ham zo'r ekan. Xo'p, akalar, afg'onimiz 6-inchisi bo'ladi shunda. Yana bitta qo'chqorimiz bor. Kallasidan boshlaylik. Kalla qismi menga yoqdi. Quloqlari ham uzun. Metrda olib keyin shuncha quloq juda uzun ekan. Tuzlar tishini ko'rsatsa. Qo'zi. Bo'ldi. Ushlab turchi. Tushlari. Tushlari ham. Tushlari ham. Xo'p, quloqni o'lchab ko'rsatamiz hozir. Xo'p, akalar, quloqni bitta o'lchaylikchi mana shu afg'onda. Shu qiziqdim, necha chiqar ekan. Kassosa qo'yyapman. Voy jonivor. 20 ekanda, shuncha ko'zga ko'rinibdi. Quloq 20 ekan akalar. Bo'ylarni o'lchab ko'rsataman. Metrda berasiz, katta metrda. Ushlab tur. Oq yuzli afg'onimiz. Bo'ladi, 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 to'xtab tur bir minut. Bo'ldi. Tekis bo'ldi oyoqlari ham. Endi bo'ylari akalar, qo'zimiz bo'ylari 90 plus. Mahkam shu tortib ketadi hozir. Metr o'sha. Uzunligi ham akalar 90 dan oshiq. Xo'p, dumbalari toza afg'ondan. Qo'zi quloqlari 20, afg'onimiz. Narxi akalar 7,5 millionga dastak qilib beramiz. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib yuborasizlar. Shu chiroyli narsa. Keyingisini ko'rsatamiz. Yana bitta bor. Kichkinasi chiqdi. Kichkintoy-yu, lekin o'ta chiroyli narsa. Tikka dumba, raketa dumba. Keyin. Haydachi, dumbalarni ko'rsatchi. Dumbalarini. Qo'zi hali. Yoshiga yarasha. Aylantir, aylantir, aylantir. Oh, ana dumbalari, mashalloh. Endi ushachi, bizga bitta ko'rsatchi parametrini. Xo'p, akalar, 7-qo'chqorimiz. Raketa dumba, raketa dumba. Mana dumbasi. Belini bir xil, tekis dumbadan. Tishini ko'rsatdi. Qo'zi bo'ldi. Tishlari. Kelingchi. Akam shu. Hech orqa suramiz. Oyog'ini oldin tashlab oldi. Endi to'g'ri tut. Bo'ldi. Tort o'zingga. Bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Cho'holyapti qo'chqorimiz. Mana akalar, metrni qo'ydim yerga. Hop. Ko'rib olasizlaring. 85 plus. Uzunligi ham shunaqa ekan. Qo'yvarchi endi, bitta ko'raylikchi. Aqa chudachi. Jonivorni yurishini ko'raylikchi. Pisht, pisht. Xo'p, akalar, bu narxi 6,5 million. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Bu oxirgisi edi. Xo'p, qo'chqorlar zo'rlari sheyda akalar. Xudo xolasa asta-asta video qilib chiqaraveramiz. И o'zimizda ham bor, ularni ham chiqaramiz inshaalloh. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bitta like bosib, mehnatimizni qadrlash uchun xursand qilinglar akalar, sog' bo'linglar. Qo'chqor zo'r ekan lekin. To'xtachi, sen. Voy, ko'k ko'ki ham bor ekan. Ko'k qo'chqor so'raganlarga mana shu nomerga nomer qoldiraman. O'sha nomerga telefon qilib, mana shu ko'kini video qilib ber desalaring, обзор qilib tashlaydi sizlarga. Narxini kelishaverasizlar. Ko'ki ham bor ekan akalar. Sog' bo'linglar.